Norin tuman ichki ishlar bo'limi va davlat xavfsizlik xizmati Namangan viloyati boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda joriy yilning 23-iyul kuni soat 18:00 shu tumanda yashovchi 1981-yilda tug'ilgan fuqaro 7-Qashqa Haqlobod avtomobil yo'lida Cobalt rusumli avtomashinada harakatlanib ketayotgan vaqtida uning harakatlari shubhali bo'lganligi sababli tekshirib ko'rish maqsadida to'xtatilgan. Fuqaro esa avtomashinadan tezlikda tushib tuman tibbiyot birlashmasining tez tibbiy yordam bo'limi hovlisi tomonga qochgan va yonida bo'lgan geometrik shakldagi shubhali narsani otib yuborib, devordan oshib qochmoqchi bo'lgan vaqtida ushlangan. Hodisa sodir bo'lgan joy va fuqaroning yoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, u otib yuborgan bir bo'lak geometrik shakldagi o'tkir hidli giyohvand moddasiga o'xshash modda bir dona kichik hajmdagi elektron tarozi ashyoviy dalil sifatida olingan. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining xulosasida ushbu moddalar tarkibida aktiv giyohvand modda tetragidrokannabinol saqlovchi gashish giyohvandlik vositasi ekanligi, uning sof og'irligi 38.20 gramga tengligi ko'rsatilgan. Mazkur holat yuzasidan Norin tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Giyohvand moddalar iste'moli, saqlanishi va savdosiga qarshi tezkor tadbirlar viloyatning barcha hududlarida davom etmoqda. Bundan ko'zlangan maqsad insonlarning salomatligi, kelajagi va hayotiga katta xavf bo'lgan ajal og'usidan himoya qilish.